Tezkor xabarlarga o'tamiz. Bugundan boshlab mamlakatda internet o'chishi to'g'risida ma'lumotlar berilmoqda. Internet ishlamayaptimi? Ishlamayaptimi? Assalomu alaykum, oyijon. Iya, o'g'lim, o'zingmisan? Voy, muncha katta bola bo'lib ketding, o'g'lim. Yaxshimisiz? Aka, sizni qayerda ko'rganman? Ko'zimga suv ko'rinyapti. Qanaqa aka? Adangmi? Adidan ketmay, hozir mazangizni qochirib qo'yaman. Rostdan ham adam ekan. Shapaloqlaridan sezdim. Sen takmışsan, jim tur, man gapiraman. E aka, manga bir 5000 so'm bering. Bobur Mansurovmi? Ha, a bu blogerlar internet o'chib qolgandan keyin nima ish qilishni bilishmayapti. E bo'lmasa ish ayting, mana 3 tani bo'lishi, man sizga qaytib tualet qilib beraman. Shom boradi, shom bor. Shom bor, mana bu boradi. U ham mayli, mitti meni qara, hech kim olib ketmayapti bechorani. Qochib turinglar, qochib turinglar. Bobur aka, mana siz bilan borsam bo'ladi. Просто hech kim qo'shmayapti, kichkinasan. Internet siqib bo'tdi, brat. Do'kondan nima kerak edi? Aka, bitta Flavisni muzligidan bering. Bo'pti, ma, ol. Aka, nima bu? Padarginalmi? Originalni bering. Yo'q, internet ishlamayotganiga xabaring yo'q shekilli. Flavisdan yangi ta'm chiqdi. Moviy malina degan. Ichib ko'rgin. Bu meva faqat Amerikada o'sadi. Buni ta'mi o'zgacha, o'zgacha. Bunaqa ta'm faqat Flavisda bo'lib turibdi. Yurtimizning barcha do'konlaridan xarid qilib olsang bo'ladi. Zo'r ekan. Yozishim kerak. Yozaman a? Negativ yozishim kerak. Kommentariya negativ yozishim kerak. Internetni yoqinglar. Qo'yinglar mani. Internetni yoqinglar. Doda, ani odam ne baqiryapti, tinchlikmi? U negativchi hater. Internet o'chgandan keyin shunaqa bo'lib qoldi. Bilasizmi Dostoyevskiy nima degan? Odamzod telefonsiz ham yashay oladi. Bir kuni 30 ming so'mga kitob sotdim. Undan ko'ra baklashga tersam ko'p pul topardim. Kitob mayli-ku, ya. Ota-onamizga vaqt ajrata olmay qoldik, do'stlar. Iltimos, ota-onani vaqtida qadriga yeting, duosini oling. Kitob o'qing, kitob, do'stlar. Oyi, ada, shu telefon internetda deb sochinglarga oq tushganini ham sezmabman. Bitta uyda turamiz-u, lekin bir-birimiz bilan shu Telegram orqali gaplashamiz. Meni kechiringlar. O'g'lim, bir narsa so'rasam maylimi? Ada, xohlagan narsa so'rang, jonimni so'rang, beraman. Nima so'ramoqchisiz? Anu laykap nima bo'ldi? Alisher Uzoqov ham siqilib yurgan ekan, internet yo'qligi bilolmayapmiz. Xushxabarni o'qib eshittiramiz. Biroz avval dunyo bo'ylab internet bilan bog'liq barcha muammolar bartaraf etildi. Ayni daqiqalarda u bir maromda ishlamoqda. Bu qani siz? Oyi, yana bitta gap aytmoqchi edim. E o'g'lim, Telegramdan jigarlar gruppasiga yozib yuborgin, o'sha yerdan gaplashamiz. Bo'ling. Trapping like the narco, narco. Got dope like Pablo. Pablo.